Kia Sonet avtomobili 500 km, Haval M6 modeli bemalol 350 dan 400 пробег metan. Bu tomonda Haval M6 modeli. Bunisi ham bunisiga 450 пробег. Chunki bunisiga propan, bunisiga metan. Bu tomonda Kia Sonet avtomobilimizga esa kafolatli bo'lgan 10 yil гарантийный bo'lgan ballonlar bilan, ya'ni propan установка qilib beryapmiz. Ko'pchilik Kia Sonetga установка bizdan so'rashadi, qanaqa установка larning garantiyasi bormi deydi. Da, biz oldi qo'yilgan jihozga 1 yil kafolat beramiz. Xo'p, bu avtomobilimiz MPI motor bilan jihozlangan, faqatgina narigi Gentralardan farqi 8 ta injektorligi. Mana shu 8 ta injektorligi uchun siz специально mana bu miyadan qo'yishingiz kerak. Qaytarib o'tamiz, YouTube ahli, bu miyadan boshqasi bekor. Bunda специально 8 ta injektor sim chiqarilgan. Shuning uchun mana shu motorni maksimum чётко qilib yurg'izib beradi. Bundan boshqasi bekor. Har qanday turdagi avtomobillarga оптом narxda propan va metanni 24 ga 7 Sirdaryo Metangaz taklif qilib qoladi. Sizga agarda obuna bo'lgan bo'lsangiz, super mega chegirma narxida bonuslar bilan установка qilib beramiz. Установка ni заводской qilib beramiz. Kimgadir mana shu установка lar narx navosi qiziq bo'lsa, pastda raqam qoldiramiz. Obuna bo'lishni unutmang. Bu videoni Kia Sonet va Havali bor va Tracker borlarga yuborib qo'ying. Keling, kafolati bilan установка 24 ga 7.